Assalomu alaykum. Qirg'iziston uchun особый заказ chiqarilgan muraviylarimiz 90 kilometrdan 100 kilometrgacha yurib beradi. Yuki bilan bir 90 kilometr yurib beradi. Пустой o'zi 100 kilometr yurib beradi. Balonlar ham shu Qirg'iziston uchun 450 ga 12 muraviylargina qo'yilgan. Motorlari ham originali, hamma joyini original qilib, bir yil garantiyasi bilan chiqaryapmiz muraviylarimizni. 180 ga 130, ortiqcha lash-lushlari yo'q, пониженный скорость lari hamma joyi joyida buni. 90 kilometrdan 100 kilometrgacha yurib yotgan muraviylarimiz 1 tonna yuk ko'taradi. 1 tonnaga garantiya beramiz. 1,5 tonna deyishadi, lekin 1,5 tonna emas, 1 tonnaga garantiya beramiz. 90-100 kilometr yurib beradi. Цена lari 122 mingdan. Adresimiz O'shda, Alipor bilan Okean restorani o'rtasida joylashgan. Telefon qilaverasizlar. 1 yil garantiya. Materiallar, detallarni ham qalinidan заказ qilgizganmiz. Ballonlarni ham sayvon, yorilmaydigan, sinmaydigan, yeyilmaydigan, yirtilmaydigan ballonlar заказ qildik. Mana resollarni ham qalinlardan resollar, hamma joyini ko'rishlar mumkin. Detalma detal особый заказ qilib chiqartirdik uni. Shunday Xitoydan qanday bo'lsa shunday olib kelib yubormadik. Отдельно detalma detal заказ qildik. Oldi tormozlarigacha kolotkali qilib chiqartirildi ular. Amazatorlarni ham 73 ga 74 ga 43 qilib mustahkam amazatorlar qo'yildi. Dashani o'qlarigacha, pachumnilariga detalma detal заказ berildi bularga. Assalomu alaykum akalar. Benzinli muraviy, elektronli muraviy, skuter so'raganlarga muraviylarimiz, skuterlarimizni tanishtirib o'tamiz. 1 tonnali muraviylarimiz 180 ga 130, 6 ta akkumulyatorli 1 tonna yuk ko'tarayotgan muraviylarimiz 120 mingdan beryapmiz. Oldi tenti bilan qo'yib berilsa 12 ming so'm minadi отдельно. 12 ming so'mga buni отдельно qo'yib beramiz muraviylarga. Shunda 132 ming bo'lib qoladi tenti bilan. Ichida temirlari, shotkalari bor, hammasi ichida. O'zi пустой o'zi 120 ming. Bunday cho'ng kishilarga, ejalarga shunday muraviylarimiz. Bular цена lari 75 ming so'mdan o'tib beramiz. Skuterlarimiz turi bor. Skuterlarimiz cho'nglari 55 ming so'm. Bunday skuterlarimiz 38 ming so'm. Kichkinalari 25 mingdan. Bir tonnali, kabinkali, rolli muraviylarimiz 165 ming, 180 ga 130. Mashina rol. Assalom. Bu kabinkali, benzinli 1 tonna, 1,5 tonna yuk ko'taradigan muraviylarimiz benzinli bular. Bular 170 ming so'm. 600 kilo, 800 kilo yuk ko'taradigan kabinkali muraviylarimiz 135 ming so'mdan 160 ga 110 bo'ladi bortlar. Matska rol. Assortimentimiz ko'p. Mana bu 3,5 tonnalik двойной balonli samosval muraviyimiz, benzin bu. 250 kub. 3 tonna, 4 tonna, 2,5 tonna turi bor benzinlilarni. Benzinlilarni kelib bemalol tanlab ketishlar mumkin. Mol tashiganlarigacha bor. Bu 2,5 tonna ko'taradi. 2,5 tonnali bu mol tashiydigan. Mana oqsoqol benzinli muraviy olib ketishyapti. Benzinli muraviyni установка qilib berilyapti. Yangi olishyapti benzinlik. Hamma muraviylarimizga, skuterlarimizga zapchast bor.